Data mektebini topib kelishimizni sababi nevaram data markazida tayyorlandi u. 4-5 kurs tayyorlandi. Dadasi bizlarga shunday nani предлагать etdi. Shunday data maktab ochilayotgan ekan. Maslahat so'radi, biza enasi bilan rozi bo'ldik shunga. Katta o'g'lim maktabdan o'qishlari yaxshi edi. Jasmina lekin слабый roq edi. Maktabga nisbatan qiziqishi yaxshi bo'lgani bilan o'zini bir tutishlari sal chekilib, o'zini shunday turar edi. Bu yerga kelgandan keyin Jasmina yaxshi olib ketdi. Darsga javob berishlari, bizlar ham kuzatib o'tiramiz-ku. Qizingiz shundan o'qiydi, o'sha haftada o'zgarish katta, muomala madaniyati, o'zini tutish, keyin darsda javob berish, shularni kuzatib o'tiramizda bizlar telefonda. Yana katta o'zgarishlardan Dubayda bo'lgan olimpiadada Nafisa shu birinchi o'rin, ingliz tilidan birinchi o'rinni olib keldi. Shunday ajoyib qariydilar, yaxshi o'qitadilar. Даже bizlarni o'zlarimiz havasimiz keladi ularni o'qitishini. O'qishi, ana shular taraflama lekin dim yaxshi. Shuning uchun barcha ota-onalarga shu tavsiya berardim, shu Data xalqaro maktabina bersin deb.